Ya mana unaqamni kim oldi? Mana uni sana qilaman deb oluvdi. Ya o'zingni unaqang yo'q bola. Anom anaqa qildimda. Mayli iftorlikka ular aytdingmi? Ananing vaqti yo'q ekan. Mana u o'zining bugun anasi bor ekan. Ana bo'pti-da. Ozgina unaqa qilib tur qizim. Ha. Bo'pti, dasturxonga olib kelgan kolbasa palbasalarni anaqa mana bunaqa qilib tur, anaqa. E, olib kelgan hamma narsangizni ochib, anangiz chiqib yotibdi. Dada, anom nima qilamiz shunda? Ya hali uni anaqa qilmadilaringmi? Siz uni bizga anona qildimadingiz-ku? Ya men uni anaqa qil deyishim shartmi? O'zinglardan bilib anaqa mana bunaqa qilib tashlasang bo'lmaydimi bola? Aytdim man senga o'sha ano qilaylik dedim. Ana nima qilding? Ha, anon tagiga kiruvdim. Ana unaqa tegibdi. Yangi kiyimni anaqasini chiqardi. Bo'ldi, onangga ayt, anaqasi bor, anaqasidan anaqa qilsa anaqalari ketadi. Nima edi uning ismi? Ana. Ana nima edi? Ha, ana u. Mana, Bavi. Oq kiyimlarni anaqasini chiqaryapti. Allergiyasi borlarni anaqasini chaqirmayapti. 100% Germaniyaning xomashosida anaqa qilingan ekanda bu. Vo, anaqa ekanda. Ozgina anaqa qilib tur qizim. Qo'shni, bir oy oldin qarz oluvdingiz, bering endi kerak bo'lyapti, ya. Ha, sizlar anonaqa oila edinglar-ku, ha? Ha, qo'shni bir oy oldin anov oluvdingiz, anov qiling endi, anov bo'lyapti o'zimga ham. Ozgina anaqa qilib tur endi. Biron joyga anaqa qilib ketayotganimiz yo'q-ku. E, anov qilmay qo'shni anoningizga siqsa anov qiling-da. Ye! E, og'zingga qarab anaqa qilgin, anonimdan ketmasan, bitta urib anoningni chiqarib qo'yaman. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim.